dualarını icabet buladıkken vaktilerden önemli faydalanıp kalıştık gerek. Dua kabul buladıkken manzulu mekanlardan, fırsatlardan önemli faydalanıp kalıştık gerek. Mesela Hatm-ı Kur'an'dan keyingi kılınadıkken duaları müstecab. Peygamberimiz Aleyhisselam aytadılar ki, üçte kalp var bana, şu üçte kalp bir çizikte toplanganda dua kabul buladı dedi. Bu insanda kalbi, tunda kalbi ve Kur'an'da kalbi. Kaysi bu degende demek insanda kalbi o şey tazarru bilen, tahşu bilen, Allah'tan korkup dua kılıcı kalp ve tunda bir keç kurunda en o işte hacud okuyduğun mahalle bu o şey tunda kalbi kısablanırken Kur'an'da kalbi yasınırken bana üşelesini bir kalıp kılıngan dualar müstecab. Tunda kılıngan müstecab, dualar elbette müstecab. Farz namazdan keyingi kılıngan dualar müstecab. Arafa kullarda kılıngan dualar müstecab. Ramazan aylarında iftarlık mahalde, saharlık mahalde kılıngan dualar müstecab. Yoki hacda o'sha Arafat maydoni bo'lsin, Muzdalifa binolar bo'lsin, maxsus makon, manzillar bo'lsin. Ana o'sha joylarda qilingan duolar müstecab. Juma kunida bir soat, bir soniya, bir daqiqa berkitilganki Alloh buni biladi, albatta bu kuni qilingan duo müstecab. Demek o'sha juma kuni qachon o'sha duo qabul bo'ladigan kunini izlab topay degan odam jumani to'la duo bilan o'tkazishlikka harakat qilmoqlik. Bular hammasi duo qabul bo'ladigan kunlar. Duosi qabul bo'ladigan shaxslar bor. Ana ulardan ham unumli foydalanish kerak. Bu ota-onani farzandga qiladigan duosi. Agar ota-onasi bo'lsa, demak ularni duolarini olishlik. Ulug' kishilarni, allomalarni, ulug' zotlarni, oqsoqol, duogo'y, parxeskor, taqvodor valiylarni duolarini olishlikka harakat qilmoqlik kerak. Bularning ham duolari bir-biriga mustajab. Undan tashqari do'stni do'stiga qilgan duosi ham mustajab. Toki u og'aynisini orqasidan g'oyibdan bildirmasdan, meni bir do'stim bor yo Rabbiy, ana o'sha do'stimni ishlariga rivoj bergin, gunohlarini mag'firat qilgin va hokazo deb haqqiga duo qilsa, bu ham mustajab. Qarang, qanchalik musulmonlar bir-birlariga ko'rsatadigan iltifoti ham duo. Undan tashqari duosidan qo'rqadigan shaxslar bor ekan. Bular mazlumlar, biror bir kishiga zulm qilmaslik kerak ekan nohaqdan. Ana o'sha mazlumning duosi ham shubhasiz mustajab o'tib qolar ekan. Bundan ham ehtiyot bo'lishligimiz kerak. Ota-onani farzandga nisbatan qiladigan yomon duosidan qo'rqishlik kerak. Bundan ham ehtiyot bo'lmoqlik kerak. Ahli fazil kishilarni, ulamolarni nazaridan qolib, ularni ham duoibatiga giriftor bo'lib qolishlikdan o'zlarini saqlamoqlik kerak. Qolgan barcha holatlarda faqatgina duo olish umidida bir-birlarimizni haqqimizda yaxshi gaplarni, yaxshi duolarni qilib yurishligimiz mu'min musulmonlarni bir-biriga bo'lgan muhabbatini ziyoda qiladi azizlar. Ziroki har bir banda o'zi duo qilsa Alloh eshitguvchi. Hammamizning duoyimizni Alloh eshitadi. Hammamizning duoyimizni Alloh mustajab qiladi. Lekin shunday bo'lsa ham qadimdan an'ana ulug' ahli fazillardan, ahli ilm ulamolardan duo olish odati bo'lgan. Buni mana barakotini ko'ryapmiz. Hamma qilinayotgan ishlar nima uchun duo umidida? Mana bu yerda o'tirgan men ko'p muxlis birodarlarimizni, muxlis akalarimizni ko'ryapmiz. Bizga va bizga o'xshagan ahli ilmlar juda ko'plariga xolisona xizmat qiladiganlar bor. Hech narsa so'ramaydi evaziga. Xizmat bo'lsa qiladi-da. Bizdan nima deysiz? Duo deydi. Boshqa gap yo'q. Duo qilib qo'ying deydi. Boshqa gap hayron qolasiz. Mana birgina duoingizni umid qilib qancha xizmatimizni qiladi yoki bizdan tashqari ahli ilmlarda, ahli Qur'onlarning xizmatini qiladi. Yaqinda bir qorakamiz aytadi, men dedi, yo'lda mashinam to'xtab qoldi, benzinim tugab qoldi. Hech yerda benzin yo'q, oxiri bir odam to'xtab, qoraka deb tanimayman, benzinim tugab qoldi desam, bir joyda benzin olib kelib mashinaga qo'yib beruvdi. Cho'ntagimdan pul chiqarsam, bir shapaloq urib qo'yoring, qoraka deyapti dedi. Men buni duoga olib keldim, bir duo qilib qo'ying deyapti. Shuncha ishini tashab, ovaray jahon bo'lib kelishlikdan ko'zlangan maqsadi pul emas deykan, faqat duo. Duo qiling deyapti, bu juda katta gap. Yoki bo'lmasa mahallada oqsoqol otaxonlar o'tirgan bo'lsa, oldidan o'tib ketayotib ko'rishib, dastur duo qiling deymiz.
bu narsa juda qadrli. Mana viloyatimizda hokimimiz juda bir ajoyib an'anani yo'lga qo'ygan. Hamma ishidan oldin ahli ilmlar chaqirib duo oladi. Paxta ekini bo'lsin, g'alla bo'lsin, boshqa bir xayrli ishlar bo'lsin, nima bo'lsa chaqiringlar, bir donalar duo qilib bersin deydi. Bu ham katta hikmat, bu ham katta fazilat. Ana shu duolarning fazilatidan doim yurtimiz tinch, osoyishta, vatanimiz obod, oilalarimiz farovon. Shunday ekan azizlar, nafaqatgina biz ahli ilm, ahli Qur'onlar sizlarning haqqingizda duoda bo'lishlik. Sizlarda ham duoyinglarni biz umididamiz. Xalqi ham, raiyat ham o'zini imomini haqqiga, rahbarini haqqiga duoda bo'lishligi kerak. Yaxshiliklarni so'rab, adashib ketishlikdan saqlanishligini so'rab, yomonliklardan ehtiyot bo'lishligini so'rab, g'oyibona qilinayotsa duo mana bu narsa juda katta ish.